Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hamda YouTube foydalanuvchilari va Yakat Uskana nashratli obunachilari. Mana bugun xohlasa Farg'ona viloyati Toshloq tumani Deotextil yonidamiz, Asalbek fermasidamiz. Bugungi sanamiz 25-aprel hafta kuniga, bugun seshanba. Ko'rib turibsizlar, yana xudo xolisa yangi partiya qo'zilarimiz kelgan, toza Tojikistonda xudo xolisa Hisori, Simjun, Kashtallari kelgan. Sifatlari bir-biridan a'lo. Bugungi videoroligimiz mana shu haqda bo'ladi. O'tgan safargi ulgurmay qolgan obunachilarimizga mana Srejchi Vopshim lobarlaridan kelgan. Mana shu ekranda nomerlarga telefon qilib aloqaga chiqib ko'rasizlar, shoshilamiz. Xudo xolisa bitta sonitcha ozra. Yana yangi partiyalar keladi, xudo xolisa telefon qilaverasizlar. Biz videorolikni boshladik, albatta laklab bosib qo'yasizlar. Nasllikka xullas go'shga boqaman degan obunachilarimizga Vopshim sifati zo'rlardan kelgan, xudo xolisa. Videorolikni boshladik, bizdan yaroqlashmanglar. Asalbek, xormen endi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizga tushunsaga charchamayapsizmi aka? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ishlar bo'lyapti. Xudoga shukr, o'zingiz issiqlar bilan qiynalmayapsizlarmi aka? Biz tomonlar Vopshim dahshat. Aka, obunachilarimizga buldozerda layk bosadiganlardan keldi aka. Jonivorlar qarang, mana qarang. Juda ham bo'lachalar. Hozir 150 tasi keldi aka. Aha, bitta 150 ta. 150 ta. 570 tasi yo'lga chiqdi. 570 ta. Ha, jami uzi 700 taga yaqin qo'yib bo'lyapti aka. Xudo xolisa. Xo'p, endi batta nechtasi to'liq, nechtasi qo'chqor Asilbek? Gidetda bularning ichida bir 20 ta yo 30 ta mumkin sog'lig'i bor aka. To'g'ri, sog'lig'i ham o'sha ko'pchilik o'tgan safargida so'ragan odam ko'p bo'ldi sog'lig'idan aka, qo'y qilib nasllikka ko'paytiraman dedi. Kamroq kelyapti. Yani bu safarga o'sha 20 ta 30 taga yaqin chiqib qolsa kerak. Endi bilmayman, sanab ko'rganimiz yo'q hali, to'g'risi aka. Xudo xolisa. Xo'p, qolgan 100 tadan oshig'i qo'chqor ekanda. Shunday aka, 100 tadan oshig'i qo'chqor. Xo'p, endi Asalbek, bularni har doim o'zi chiroyli narx aytyapsiz, imkon qadar. Buni ham chiroyli qilib yopishtirib aytingchi Asalbek. Xudo xolisa aka, yo'lda qilamiz. Bular necha oydan necha oygacha? Bular aka 3 oylikdan 3,5 oylik, 4 oyliklari ham bor aka. Katta kichik. Katta kichikga. Mana shular 4 oylikka borib qolgan aka. 4 oylikka. Mana shu qo'zlarimiz 4 oylikka o'tib qolgan. Primerdan mana shuni jivoy necha kilo keladi Asalbek? Top ko'rganimiz yo'q aka, lekin 30 kilo tepasida aka. 30 kilo tepasida. Shunday aka. Endi bular go'shtga, hali taroziga hisoblanmaydi-yu, ko'cha. Xo'za, endi boqsa, xudo xolasa bo'ladigan narsalar. Xudo xolasa. Bularda masalan 70 kilolik, 80 kilolik bo'lganda necha puldan aqabaqa aylanishi mumkin taroziga? Asilbek? Jivoy bo'lsa 70 kilolik bo'lganda? 70 kilo, 80 kilolik bo'lsa necha puldan sotsam? 65%, 70% ga go'sht beradi, boqilishiga qarab aka. 60%, eng kami 60%, bo'lmasa 65, 70% ga go'sht yo'nalishini beryapti. Foizi ko'p aka. Xudo xolasa, hozirgi bizni o'tgan yildan olgan obunachilarimiz videolarini ham tashlashdi, ko'rdi aka. 180-190 kiloga olib chiqishibdi mana shu zotlarni. Behazili. 1 yil davomida. 1 yil. Hali bitta videosini ko'rsatasiz. Ha, o'sha ham 150 kilo tepasida edi o'zi holat aka. Ular ham xudo xolasa sog'liqlari joyida. Yeb ichishlari behijolat aka, yeb ichishlari. Sana sinab ko'rdi aka. Bir haftalari bor, bir hafta garantiyalari bor aka. Kelishaveradi xudo xolasa. Asilbek, endi qo'lda bering. Hech bilan qilib berasiz. Optimga mana shu. Aka, 130 ta dedingizmi? 150 ta. 150 ta aka. 150 ta. Aka, hammasini chiroyli qilib. Hammasini bir joyda olgan uchun o'sha Yakatutuz obunachilari uchun aka 1 million 400 mingdan qilib beraman. O'tgan safar 1 million 350 dan chiqaruvdik. Ya'ni ularga nisbatan sal kattaroq aka, o'zingiz ham ko'rib turibsiz aka, kattaroq o'zlar aka bular. Aka, biz 1.5-16 chiqarayotgan qo'ylardan bemalol nafarni ele qilaveradi aka. O'tgan safaring naqdi 1 million 250 dan optim. O'tgan safar emas, narsa chiqaruvdik. Endi omma to'g'ri, bitta ikkita kattasi bor ekan. Tushundim aka, yo bitta ikkita emas, ko'p katta. Jasur aka, xullas kelishtirib beraman. Kelishtirib beraman. Shu nimaga aka, qarang. Hozir mana shu qo'zilarda aka, boshqa misol videolarda ham ko'ryapmiz, 1.5, 16, 16.5, 17 sotishyapti, chiqarishyapti aka. Bizda unaqa emas, bizda birinchi qo'l 1 million 400 ming so'mdan optim hammasini qilib beraman. Agar ha, 30 ta sog'liq qolgani qo'chqor. Agarda ichidan bitta, ikkita, beshta, o'nta tanlab olaman desa, u holatga qarab turib kelishtirib beraman. Bor aka. Bor, baraka aka. Olmaga. Kelishaversin xudo xolasa. Xudo xolasa, kelaverasizlar, mana hurmatli obunachilar. Vopshim ideallari mana o'tgan safargidan dadirrog'i ko'proq ekan, shuning uchun 50 ming so'm qo'shilyapti. Balkim keyingi 570 ta kelyapti. 570 tasi yo'lga chiqdi aka. 570 ta edi. Endi ular ham qanaqa, endi shunaqami yo? Shunaqa bir xil. Bundan kattalari ham bor,
Har xil aka qo'y. Endi biz hali bitta cho'pondan bitta o'pdim baraka qilib olamiz-da. Ha. Hali ichida katta kichigi bo'ladi aralash. Xudo xolasa. O'z ko'ryapsiz aka, quyoshda to'g'lanish, pardoz ham bo'lmagan bu qo'ylar aka. Shunday borini ko'rsatyapti obunachilar. Sarig'idan so'ragan obunachilarimizga sarig'idan ham bor mana. Bor aka. 10 tadan oshiq sarig'i bor. Shunaqa bir 10 tacha chiqib qoladi sarig'lari. Bundan tashqari hozir mana kashtallari ham ko'p ekan-da, simjunlar. Kashtallari simjun ko'p ekan-da. Shunday aka, simjun o'zi parvoda. Naslga xudo xolasa. Xudo xolasa, hurmatli obunachilar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli qilib kelishtirib beradi Asilbek. Jasurbek aka, agarda kichkinasini o'zimiz tanlab beradigan bo'lsak aka, maydalarini 1 350 mingdan, 1 300 mingdan ham qilib beraman aka buni. Eng mayda mayda. Eng maydasini o'zimiz tanlab bersak 1 300 mingdan qilib beramiz. Hozir agar o'shnaqadan nechta bor Asilbek o'rtacha mana shu 150 tani ichida? 150 tani ichida aka bor, bir 20 tacha bor aka. Eng maydasi. Eng maydasi. O'shlar necha oylik endi? 3 oylik. 3 oylik. 3 oylik. Bemalol boqaveradi. Ha, 1 300 berganini yora. 1 300 mingdan eng maydasini o'zimiz tanlab beramiz, dastavka qilib beramiz. 5 tadan oshig'i vodiy bo'yicha bepul, 10 tadan oshig'i O'zbekiston bo'yicha bepul dastavka. Xudo xolasi. O'ta go'zal sifatiga, puliga yarasha narx bo'ldi xudo xolasi. Boqqa odam yana qaytib keladi. Yana bashq qo'y zotidan olaylik Asilbek deb yana qaytib keladi xudo xolasi. O'zi mana oxirgi bir oyning ichida nechtacha qo'y keldi Asilbek? Oxirgi bir oylikda shunday delasini ko'tarsiz. Bir oylik mana aka o'zlar qarang. Bir oylikda aka 2 mingtadan oshiq qo'y sotdi. 2 mingtadan oshiq keldi. Shunday aka 2 mingtadan oshiq keldi. Mana mana shu qo'zlar urug'ga saqlayman deganlar. Yengil-yengil qo'yib, issiq-issiq aylantirdi. Bizga ozgina qo'yamiz aka, ko'pidan qoladi. Mana ko'p qo'ymaymiz aka. Keyin ko'pchilik obunachilarimiz noto'g'ri o'ylashyapti aka. Hali baho aytyapti, bular degan fikr bo'lyapti-da. 1 million 400 mingdan desa, kelib 1 milliondan beri 900 mingdan beri degan fikrlar bo'lyapti. Yo'q, endi uni obunachilarimiz to'g'ri tushunish kerak. Misol uchun jaydari qo'ylar bo'lsa kerak-da endi. Shunday-da, jaydari qo'y ham bor. Hozir aka, men spot tariqasida o'sha bitta jaydari qo'y ham olib kelib qo'yganman obunachilarga. Hali ko'rsatdim, bir qator o'sha videoda ko'rsatib o'tib ketamiz o'sha qo'yni ham aka. Bo'ldi. Qani ichkarida? Ha, ichkarida ko'rsatib o'tamiz. Farqlab olishadi-da shunga qarab. Bo'ldi, bo'ldi. Mana hurmatli obunachilar, qo'zlarimizni olib kiryapmiz. Hozir bitta o'zimizni mesni qo'yimiz bor ekan. Hozir obrazets qilib ko'rsatamiz. Sifatlarini qaranglar, mashalloh. Boqqan sari boqib, maza qilib, damda olib, boqib. Qarali, jitcha-jitcha makkani tashlab qo'yib, tomosha qilib o'tiradiganlaridan-da ular aka. Biz sumentallar kelibdi-siz, nachi? Shunday aka. Shunday bo'lyapti aka. Endi aka farqi bor-da. Hali qo'yib olib chiqinglar-da. Nima? Bitta narsaki. Nima? Angusti, angusti. 200 kiloligi misol qilib aytganda 20 million bo'lsa, o'zimizni jaydarim oldi, 200 kiloligi 10 million. To'ppa-to'p. Misol qilib aytganda, lekin ikkovi ham 200 kilodan go'sh qiladi. Ha, lekin zotida farq. Zotida farqi bor, lekin o'sha zotdor deb olishyapti. Mana aka, mana haqiqiy jaydari qo'yimiz bo'ladi aka. Farqi nimada? Ko'pchilik so'raydi. Farqi aka, mana bu jaydari qo'ydi. Kallasiga do, ya'ni betiga do jum bo'ladi aka. Jum. Keyin kallasi uzunchoq bo'ladi aka. Shundan uchun jaydari hisorligini ajratib olsa bo'ladi. Ko'ryapsizmi aka, qarang, hamma o'g'in jum bosib ketgan. Mana boshni tepa tomoniga ham uje jum chiqib ketgan. Ha, mana endi mana misol uchun mana hisorida mana bunday bo'ladi. Sekin-sekin oyog'ini qayirib qo'ymang. Mana aka. Hisorini ko'ring aka. Olinmagan bu kaltalanmagan. Yo'q, yo'q, o'zi shunday mana shunday bo'ladi aka. Sori qo'y shunisi bilan ajratiladi. Mana mana shu qo'yimiz so'liq qo'zimiz aka. To'g'rimi? Naslga mana mashinalar bo'ladigan narsalar aka. Xudo xolasi. Hali sori qo'y bilan jaydari qo'ydim, mana shundan farqlab olsa bo'ladi. Kallasida, keyin junida. Juni o'sib ketadi, qulog'iga da o'sib ketadi. Hozir Asilbek mana shu qo'zilar necha pul endi misol? Hozirgi kunda. Hozirgi paytda 3 oylik mashinalar. 3 oylikdan oshgan, 4 oylikka borgan bu qo'y. Hozirgi paytda bozorlarimizda o'sha 800 ming, 900 ming, 1 millionga sotilayotgan qo'zilarda. Bundasi ham unchalik basta ma'lumlarga nisbatan. Shunday aka, endi bu jaydari qo'y sal ota-onasi ham joyim jaydari yetib borgan shiklari bo'ladi-da aka. 800 ming, 900 ming sotilayapti. Mana bu qarang, aslida men o'n shu 3 oylik bormi uni o'tib ketgan. Kattami? 3 oylikdan oshiq aka. Dumbalarni qarang, ancha farqi bor ekan. Mana hurmatli obunachilar, mana shu yerda ekan-da. Farqi shuni tushuntirmoqchimi? Shunday aka, farqi shunda bo'ladi aka. Endi misol aka, jaydari qo'ydi yetib borgan kilosi 45 kilo, 50 kilo. Go'shti bularniki xudo xolasa aka 70-80 kilogadir. Xudo xolasa yaxshi boqiladigan bo'lsa aka 100 kilogadir go'sht qilaveradi aka. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Ilohim hammaga nasib qilsin.
telefon qilib, mashki kelib, ustida chiroyli qilib kelishtirib beraveradi. Asilbek xudo xolasa kelaverasizlar mana. Xolasa kelishaversan, aka. Kelaveramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizning kanalimizdan aslo yiroqlashmanglar. Albatta, chorador do'stlaringizga podlistlar qilib berasizlar videoni.